Salom qiziquvchan va bilimga tashna bo'lgan do'stlarim. Biz o'tilgan darsda leksikologiya bo'limini boshlagan edik. Ma'lumki, leksikologiya bo'limi ichida biz yana paremiologiya, leksikografiya va turlicha ma'no kuchlarini o'rganamiz va ulardan biz bugun leksikografiya bo'limi bilan boshlaymiz. Leksikografiya lug'at tuzish usullari va tamoyillarni o'rgatuvchi bo'lim sanalib, biz unda bir so'zdan aytilganda lug'atlarni o'rganamiz. Ma'lumki, so'z tarixiy taraqqiyoti jarayonida bir qancha o'zgarishlarga uchraydi. Ba'zi so'zlar iste'moldan chiqib ketsa, ba'zilari yangi qo'shiladi va bu bizning lug'atimizda o'z aksini ko'rsatadi. Demak, lug'atlar bizga so'zlarimizning qay darajada ishlatilayotganligi va iste'molda ekanligini ko'rsatib beruvchi bir manba ekan. Ana endi biz lug'atlarni ikki turga ajratamiz. Ulardan birinchisi bu qomusiy lug'atlardir. Ikkinchisi esa tishnosik, ya'ni filologik lug'atlar deb ataladi. Bularning farqi qay darajada? Birinchisi, qomusiy lug'atlarda so'z bilan bog'liq bo'lgan hamma tushunchalar uning ichiga kiradi va bu o'z navbatida ensiklopediyalar deb ataladi. Ikkinchisi, bu tishnosik lingvistik lug'atlari sanalib, biz ularni o'z ichida yana imlo lug'atlari, tarjima lug'atlari va izohli lug'atlarga bo'lib o'rganamiz. Va ana endi ularning ma'nosini qay darajada farqlaymiz? Ana shu o'ringa e'tibor berib o'tamiz. Ulardan birinchisi bu qomusiy lug'atlar sanaladi va unda biz so'z bilan bog'liq bo'lgan hamma tushunchalarni uning ichiga kiritamiz. Misol uchun olma degan so'zga e'tibor beradigan bo'lsak, olma u meva yoki mevali daraxt nomi. Qancha kilogramm hosil soladi? Qanaqa turlari bor? Rangi qanaqa? Inson sog'lig'i uchun qay darajada ahamiyatli? Qanaqa ichida vitaminlar joylashgan? G'arbiy Yevropada qanday turlari o'sadi-yu, bizda qanday turlari o'sadi? Mana bular bilan bog'liq bo'lgan hamma tushuncha uning ichiga kirsa, bu ensiklopediya, ya'ni qomusiy lug'at deb ataladi. Ana endi tishnosik lug'atida uning qay darajada ahamiyati bor? Birinchisi, imlo lug'atda ma'lumki, so'zning to'g'ri yozilishi e'tiborga olinadi va olma degan so'z agar meva ma'nosini anglatsa, demak urg'u ma qo'shimchasidagi a unlisiga tushadi. Agar u harakat bo'lganda edi, olma so'zidagi o unlisi urg'uni olar edi. Shu o'rindan imlo lug'ati so'zning qay darajada to'g'ri yozilishini bizga ko'rsatib beradi. Ikkinchisi, bu tarjima lug'ati hisoblanib, tarjima lug'ati bir tildagi so'zning ikkinchi tilda muqobilini ko'rsatib beradi. Misol uchun, agar olma so'zi rus tili lug'atida yabloka deb tilga olinsa, ingliz tili lug'atlarida esa an apple deb tilga olinadi. Demak, tarjima lug'ati bir so'zning ikkinchi tildagi muqobilini ko'rsatib beradi. Ana endi uchinchi izohli lug'atda esa olma so'ziga izoh berilib, uning meva yoki mevali daraxt nomi ekanligi tilga olinadi, xolos. Demak, shu jihatdan ensiklopediyalar va tishnosik lug'atlari bir-biridan butkul farqlar ekan. Faqat ularning o'xshash tarafi nimada? So'zlar albatta alifbo tartibida joylashadi. Shu jihatdan biz ularni farqlab o'tar ekanmiz. Ana endi bizda savol paydo bo'ladi. Dastlabki lug'atlar qachon paydo bo'lgan va xalqlar qachondan boshlab lug'atlar tuzishga va so'zlarning ahamiyatli taraflariga e'tibor berishga o'tishdi? Dastlab o'zbek tilshunosligida birinchi lug'at Mahmud Qoshg'ariyning Devoni lug'ati turk asarida birinchi marta e'tibor berib o'tilgan. Ya'ni Devoni lug'ati turk asari o'z tarjimasi bilan turkcha so'zlar lug'ati deb ataladi va bunda 11 asrda yashagan birinchi turk til grammatikasini ishlab chiqqan olim Mahmud Qoshg'ariy 11 mingga yaqin so'zlarning turlicha ma'nolarini keltirib, ularning qaysi joyda paydo bo'lganligi, qayerdan kirib kelganligi va qanaqa ma'no anglatishiga juda katta ahamiyat bergan va undan keyin turlicha lug'atlar yaratildi. Xususan, mustaqillik yillarida bizda izohli lug'atlarimiz, imlo lug'atlari, tarjima lug'atlari va undan tashqari etimologik va onomastik lug'atlar ham yaratildi. Xususan, etimologik lug'atni bizda birinchi bo'lib Shavkat Rahmatullayev yaratib bergan va u lug'at so'zning qaysi joydan kelib chiqqanligi, qaysi tildan kirganligi va qanaqa ma'no anglatishiga juda katta e'tibor beradi. Shu o'rinda biz yana bir ma'lumotni aytib o'tamiz. Demak, etimologiya so'zning kelib chiqish tarixini va paydo bo'lish usullarini o'rganuvchi bo'lim ekan. Ana endi onomastik lug'at esa kishi ismlari bilan bog'liq bo'lib, ismshunosiy lug'atlari deb ataladi. Va bizda onomastik lug'atning eng mukammal namunasini tilshunos olim Ernest Begmatov yaratib berganlar. Demak, lug'atlar
o'rganamiz. So'zlarning kelib chiqish tarixi-yu qaysi tildan kirganligi, to'g'ri yozilishi-yu u bilan bog'liq bo'lgan hamma tushunchalarni o'z ichiga oluvchi bo'lim ekan. Va shu o'rinda siz bilan biz yana bir narsaga e'tibor berib o'tamiz. Bilamizki, so'z va so'z boyligimiz muhim taraqqiyot bosqichini bosib o'tdi va hozir ham to'xtamagan. Ya'ni, so'zlarimizning ma'lum bir turlari iste'moldan chiqib ketadi, ma'lum bir turlari so'zga qo'shiladi va shu o'rinda lug'at boyligimiz boyib boradi. Bizning lug'at boyligimiz ikki xil manba xususiyati bilan boyiydi. Birinchisi bu ichki manba, ikkinchisi esa tashqi manbadir. Bulardan birinchisi ichki manbada biz ikki xil usul bilan so'zni boyitamiz. Bulardan birinchisi bu so'z yasalishi, ikkinchisi esa shevadan so'z olishdir. Misol uchun, chet eldan kirib kelgan kompyuter degan so'zga biz shaxs oti yasovchi chi degan qo'shimchani qo'shsak, kompyuterchi, ya'ni kompyuter bilan ishlaydigan shaxs ma'nosini bildiruvchi so'z paydo bo'ldi va e'tibor bersak, lug'atimiz bitta so'zga boy edi. Yoki bo'lmasam, bizga boshqa til vakillaridan limon degan so'z kirib keldi. Biz unga o'rinjoy oti yasaydigan zor qo'shimchasini qo'shsak, limonzor degan o'rinjoy oti hosil bo'ldi va lug'atimiz bitta so'z hisobiga boyidi. Demak, biz so'z yasalishida tashqi tillardan kirib kelgan so'zlarga qo'shimcha qo'shish orqali lug'atimizni boyitib boramiz. Ana endi ikkinchisi bu shevadan so'z olish deb ataladi. Bilamizki, o'zbek tilining adabiy tilidan fonetik, leksik, grammatik jihatdan farq qiladigan tilning og'zaki ko'rinishi sheva deb ataladi va O'zbekiston hududida shevalar juda ham ko'p. Biz ularni umumlashtirib, lahcha atamasi ostida birlashtirgan edik. Ana endi o'sha shevalarsiz biz tilimizni tasavvur eta olmaymiz. Va shevalar bizda asosiy manbani tashkil etadi. Misol uchun biz Xorazm shevasidan mengzamoq degan so'zni adabiy tilga kiritamiz. Demak, mengzamoq degan so'z adabiy tilda qiyoslamoq yoki o'xshatmoq degan ma'noni beradi. Va e'tibor bersak, lug'atimiz yana bitta so'z hisobiga boyidi. Ana endi ikkinchisi bu tashqi manba deb ataladi. Chunki tilimiz yillar mobaynida arab tilidan, fors-tojik tilidan, rus tilidan va ingliz tili va boshqa qator chet tillaridan so'z olgan va boyib borgan. Endi ularning xususiyati qanaqa? Ana o'sha holatlarga e'tibor beramiz. Biz aytib o'tdikki, so'zlarimiz tashqi manba hisobida arab tilidan, fors-tojik tilidan, yillar davomida rus va ingliz tillaridan so'z olgan va boshqa tillarga ham o'zi so'z bergan. Demak, arab tili va fors-tojik tilidagi so'zlarning o'ziga xos xususiyati qanaqa? Birinchisi, arab tilidagi so'zlar ko'pincha ma, mu yoki bo'lmasam ek, ux degan qo'shimchalar bilan birga boshlanadi. Ya'ni maktab, madrasa, muhabbat yoki bo'lmasam ikrom degan so'zlar aynan arab tilidan kirgan ekan. Ikkinchisi, arab tilidan kirib kelgan so'zlarda ko'pincha tutuq belgisi bo'ladi. Misol uchun ma'no, rano, alo, ishoq degan so'zlar aynan shunga misoldir. Uchinchi xususiyati, arab tilidan kirib kelgan so'zlarda ko'pincha so'zning o'rtasida yoki oxirida qo'shaloq yoki qator unli juda ham ko'p uchraydi. Misol uchun, muallim so'zida u bilan a qator holatda kelgan bo'lsa, matba so'zida esa ikkita a unlisi yonma-yon kelgan. Demak, bunday so'zlar aynan arab tiliga xos bo'lgan xususiyatli so'zlar ekan. Keyingi xususiyati, arab tilidan kirib kelgan so'zlarning oxirida ko'pincha illo yoki ullo qo'shimchasi, ot va at qo'shimchalari yoki bo'lmasa at yoki yat qo'shimchalari ba'zan ev qo'shimchalari ham bo'lishi mumkin. Misol uchun, ilmiy, siyosiy, adabiyot, ma'naviyat degan so'zlar aynan arab tiliga xos bo'lgan so'zlardir. Va arab tilidan kirib kelgan so'zlarda ko'plik belgisi oldindan qo'shiladi. Misol uchun, xabar so'zi birlikda bo'lsa, axbor so'zi ko'plikda bo'lgan so'z. Ya'ni axbor bu xabarlar degan ma'noni bildiruvchi so'zdir. Yoki she'r birlikdagi so'z bo'lsa, ashqor uning ko'pligi ekan. Demak, arab tilidan kirib kelgan so'zlar bizning tilimizda juda ham ko'p uchrar ekan. Ana endi fors-tojik tilidan kirib kelgan so'zlarning xususiyati qanaqa? Ulardan birinchisi, ya'ni ularda o unlisi aniq va cho'ziq aytiladi. Misol uchun, osmon yoki dono yoki bo'lmasam non so'zida. Keyingisi, bularda qator undoshlar so'zning oxirida juda ham ko'p ishlatiladi. Misol, daraxt, baxt, g'isht,
go'sht so'zlarida yoki barg so'zlarida aynan qator undoshlar so'zining oxirida kelyapti. Va bu so'zlar demak bizga fors tojik tilidan o'tgan ekan. Ana endi fors tojik tiliga xos bo'lgan so'zlarda f unlisi ba'zi so'zlarda j unlisi ham uchraydi. Misol uchun mujda va gijda so'zlarda j unlisi bor. Demak j bizga faqat rus tilidan emas, balki fors tojik tilidan ham kirib kelgan ekan. Ana endi bizni o'zimizning turkiy so'zlarga xos bo'lgan xususiyat qanaqa? Bu o'rinda shularni eslatib o'tamiz. Birinchidan, o'zimizning turkiy qatlamga xos bo'lgan so'zlarning xususiyati ular ko'pincha bir bo'g'in bo'ladi va bir bo'g'inli so'zlar ham ko'pincha yopiq bo'g'inlardan tashkil topadi. Misol uchun, bir so'zi, yo'q so'zi, bor so'zi, kel so'zi. Keyingisi, so'zlar ikki bo'g'inli bo'lishi mumkin, lekin ikki bo'g'inli so'zlarda ham bo'g'inlar ochiq bo'g'indan tashkil topadi. Misol uchun, lola so'zi, misol uchun, bobo so'zlari yoki bo'lmasam ikki so'zlari. Keyingisi, fe'l, olmosh, son va taxlis so'zlar aynan o'zimizning turkiy so'zlarga xos bo'lgan, o'zimizning qatlamga mansub bo'lgan ichki so'zlardir. Yana bitta xususiyati, bizning tilimizdagi boshqa tildan kirib kelgan so'zlarga qo'shimcha xo'sh orqali so'z hosil qildikmi, bu demak o'z qatlamga mansub so'zni tashkil etadi. Misol uchun, kompyuter bu inglizcha bo'lsa, kompyuterchi o'zbekcha so'z. Limon boshqa tildan kirib kelgan bo'lsa, limonzor demak endi o'zbekcha so'z ekan. Shu hisobdan bizning tilimizda so'zlar boyib boradi. Ana, shu o'rinda biz yana boshqa holatlarga ham e'tibor berib o'tamiz. Ma'lumki, so'zlarimiz rus va ingliz tillarida ham juda ham ko'p o'zlashgan va bu so'zlarsiz biz hozir kunda hayotimizni tasavvur eta olmaymiz. Ko'proq bizda narsa buyum, predmet va maishiy texnikalarning nomi rus va ingliz tillaridan o'zlashgan. Misol uchun, samolyot, poyezd, stol, stul so'zlari bizda rus tilidan kirib kelgan bo'lsa, qolgan boshqa so'zlar ingliz tilidan kirib kelgan. Yoki bo'lmasam, sport turlari va u bilan bog'liq bo'lgan turli xil terminlar ham bizga ko'proq ingliz tilidan kirib kelgan. Ana shu o'rinda o'quvchilarda bir savol paydo bo'lishi mumkin. Nahotki o'zbek tili faqat so'z olgan, so'z bermaganmi? Yo'q. Shu o'rinda biz aytib o'tishimiz mumkinki, o'zbek tili boshqa tillarga ham so'z bergan. Misol uchun, ruschadagi karandash so'zi aslida bu o'zbekcha qora tosh degan so'z birikmasidan olingan. Demak, o'zbek tili ko'pgina tillarga ham o'z so'zini berib o'tgan. Ya'ni tillar bir-biri bilan doim aloqada bo'lib, so'z almashinib turadi. Shu hisobdan ularning lug'at boyligi doimiy o'zgarishda ekan. Hozirgi tushunchasimizning izohli lug'atida so'zlarning soni 80 mingdan 120 mingtagacha deb aytib o'tilgan. Lekin biz bu so'zlardan kundalik hayotda deyarli foydalanmaymiz. Ana shu jihatdan so'zlarning qo'llanish doirasida biz ularni ikkiga bo'lamiz. Ulardan birinchisi bu kundalik hayotda juda ham faol ishlatiladigan faol so'zlar. Ikkinchisi esa nofaol so'zlardir. Ana endi faol so'zlarga nimalar kiradi? Biz kundalik hayotda deyarli har kuni ishlatadigan yemoq, ichmoq, bormoq, kelmoq, o'tirmoq, turmoq, ona, ota degan so'zlarni biz ko'p ishlatamiz va bular bizda faol leksika deb ataladi. Ana endi nofaol leksikaga nima kiradi? Nofaol leksikani biz turlariga ajratamiz. Ulardan birinchisi bu termin, ya'ni atamalardir. Demak, termin atamalar yo ilm fan doirasida yoki kasb-hunar doirasida bo'lishiga qarab ikki turga bo'linadi. Ana endi biz ilm-fan leksikalariga birorta fan sohasidagi terminlarni kiritishimiz mumkin. Misol uchun, tilshunoslik sohasidagi aniqlovchi, to'ldiruvchi, hol yoki bo'lmasam sintaksis degan so'zlarni faqatgina til darsida o'tirgan talabalargina ishlatadi. Lekin qolgan O'zbekiston aholisi u so'zdan foydalanmaydi. Yoxud bo'lmasam kimyo fanida ishlatiladigan metan, propan yoki turlicha formula va masalalarni esa faqatgina uning darsda o'tirgan o'quvchisi va o'qituvchisi ishlatadi. Lekin qolgan fan sohasi uchun bularning qizig'i yo'q. Demak, bular faqatgina nofaol turning bitta hisobi ekan. Ana endi yoki kasb-hunar doirasidagi tikuvchilik sohasida ishlatiladigan andoza, bichim, tikim, igna, ip yoki bo'lmasam qiyqim degan so'zlarni faqatgina tikuvchilar ishlatadi. Demak, bu jihatdan ular nofaol leksikaning eng muhim tarmog'i hisoblanadi. Hozirgi kunda termin yoki atama bilan shug'ullanadigan bo'lim bizda atamashunoslik yoki terminologiya deb ataladi. Ikkinchisi bu eskirgan so'z.
so'zlardir. Eskirgan so'zlar hozirgi kunda iste'moldan chiqib borayotgan so'zlar hisoblanib, biz ularni yana o'z ichida ikki turga ajratamiz. Ulardan birinchisi istarizm, ikkinchisi esa arxaizmdir. Istarizm o'zi anglatgan tushuncha bilan birga yo'qolib borayotgan so'zlardir. Arxaizm esa u eskiryapti-yu, lekin o'rniga yangi variantini tashlab ketmoqda. Misol uchun, xalfa, mingboshi, paranji, mondi, ellikboshi degan so'zlar hozirgi kunda o'zining ahamiyatini yo'qotgan va o'rniga muqobili mavjud emas. Lekin mana bu butun, huvaydo, sandalaj, sandug'ach degan so'zlarning esa hozirgi kunda muqobili mavjud. Ya'ni budun degani xalq, huvaydo degani ayol, ravshan degan so'zlarni bildiradi. Agar o'rniga so'z tashlab ketsa, demak ular arxaizm. Agar o'zi anglatgan tushuncha bilan yo'qolib borayotgan bo'lsa, bu istarizm deb atalar ekan. Demak, eskirgan so'zlar ikki guruhga bo'lib o'rganiladi. Uchinchisi bu sheva so'zlar sanalib, ular hududiy chegaralangan leksikalar deb ataladi. Chunki shevalar faqatgina ma'lum bir hudud doirasidagina amalda bo'ladi. Misol uchun, Andijon shevasida olingan mana bu shoti so'zi aslida bizning adabiy tilda narvon degan tushunchani anglatadi. Yoxud bo'lmasa, mana bu paqir so'zi esa adabiy tilda chelak degan ma'noda yuritiladi. Yana bir narsani aytib o'tishimiz mumkinki, sheva adabiy tildan farq qilgan holda tilimizning eng katta boyish manbasi ham sanalib o'tiladi. Ana endi keyingi so'zlarimiz bu yangi so'zlar yoki bo'lmasa neologizmlar deb ataladi. Yangi paydo bo'lgan so'zlarga biz hozir kunda ishlatiladigan texnika bilan bog'liq bo'lgan samolyot, poyezd, stol, stul, kompyuter, telefon, megabayt, internet degan so'zlarni kiritib o'tishimiz mumkin. Mana bu so'zlar tilimizga xos bo'lgan va boshqa tildan kirib kelgan butunlay yangicha ma'noli so'zlar ekan. Ana endi biz so'zlarni sotsial chegaralanishiga ko'ra ikki guruhga bo'lamiz, ya'ni argolar va jargonlar. Bular faqatgina ma'lum bir guruh doirasidagina amalda bo'ladi. Ulardan birinchisi argolar, bular ko'proq ma'lum bir uyushgan guruhlarga va ularning tiliga xos bo'lgan o'ziga xos simvol so'zlari ham sanalib o'tilishi mumkin. Misol uchun, otarchilar tilida danab degani qiz bola degan tushunchani bildirsa, oddiy xalq tilida kolxoz degani bilasiz yo'lovchi degan ma'noni bildirishi mumkin. Va bu tushunchalarni bizda faqatgina guruh a'zolarigina tushunib yetishi mumkin ekan. Ana endi keyingisi jargonlar, bular yuqori tabaqa so'zlari deb ham ataladi. Biz bunda ma'lum bir tadbirlarda, to'y tomoshalarda yoxud bo'lmasa ba'zilarda ishlatadigan yoxud ularning tillariga xos bo'lgan xush kelibsir, padari buzrukvorim, volidayi muhtaramam degan birliklarni kiritib o'tishimiz mumkin. Va mana bu birliklarni ham qolgan xalq vakillari ishlatmaydi. Shu jihatdan ular nofaol leksikaning eng muhim turlaridan biri ekan. Va keyingimiz bu tabu deb ataladi. Tabu bu man etilgan so'zlar yoki odatlar deb ataladi. Tabuni biz o'zimiz ikkiga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi harakat tabulari, ikkinchisi esa lingvistik tabular. Va bizga muhim va kerakli bo'lgani esa bu o'zingiz anglaganingizdek tilshunoslik, ya'ni lingvistik tabular ekan. Lingvistik tabularga ko'ra, tog'lik joyda yashovchi aholi yoxud bo'lmasam birorta chet joyda yashovchi aholi o'zining tiliga xos bo'lgan qoraqurt, chayon, bo'ri degan so'zlarni hech qachon ishlatmaydi va uning o'rniga nomdor yoki oti yo'q degan birliklarni qo'llashadi. Sababi ular irim qilib buni, agar shu narsaning nomini aytsak, oldimizga keladi va qandaydir falokat ro'y beradi degan ma'noda tushunishar ekan. Demak, tabu bu man etilgan leksikalar ekan. Keyingisi 8-turimiz bu effemizm deb ataladi. Effemizm bu bir so'zdan aytganda qo'pol so'zning o'rniga muqobilini va yumshog'ini qo'yish demakdir. Misol uchun, o'ldi demasdan vafot etdi deyish, yoxud bo'lmasam ikki qat demasdan homilador degan birliklarni ishlatish aynan effemizmga xos ekan. Bu jihatdan mana bu turli so'zlarning hammasi nofaol leksika, ya'ni unchalik ishlatilmaydigan va foydalanilmaydigan so'zlar qatoriga kirar ekan. Leksikologiyaning ichida biz yana kichkina bir bo'limcha paremiologiya bo'limiga ham e'tibor berib o'tamiz. Paremiologiya nimani o'rgatadi? Paremiologiya o'z ichida barqaror, ya'ni turg'un birikmalarni o'rgatuvchi bo'lim sanaladi. Va uning ichiga biz birinchi o'rinda iboralarni, ikkinchi o'rinda maqol matallarni, uchinchi o'rinda esa hikmatli so'zlar, ya'ni aforizmlarni kiritamiz. Demak, ulardan birinchisi bu iboralar va uni o'rganuvchi bo'lim bizda frazeologiya yoki bo'lmasam iboraning o'zi
фраза, ba'zan esa фразеологик birlik deb ham ataladi. Ibora degani bu nima degani? Ibora 2 va undan ortiq so'zning ma'no jihatdan bitta so'zga teng kelishi va o'sha so'zlarning ko'chma ma'noda bo'lishi deganidir. Misol uchun og'zi quloqiga yetmoq degan ibora birgalikda birikib bittagina xursand so'ziga to'g'ri keladi va u doim ko'chma ma'noda bo'ladi, chunki real hayotda hech qachon og'iz quloqqa yetmaydi. Yoki bo'lmasam do'ppisini osmonga otdi degan ibora ham bizda xursand degan bitta so'zga to'g'ri keladi. Shu jihatdan olib qaralganda, iboralar 2 va undan ortiq so'zlarning ma'no jihatdan birikib bitta so'zga to'g'ri kelishi ekan va ularni o'rganuvchi bo'lim bizda frazeologiya deb ataladi. Ana endi iboralarning o'ziga xos xususiyati qanaqa? Birinchi o'rinda iboralar 2 va undan ortiq so'zdan tashkil topadi. Ikkinchi xususiyati, ularning ma'nosi faqat bitta so'zga to'g'ri keladi va ular iboralar doimo ko'chma ma'noda ishlatiladi. Uchinchi xususiyati, iboralar gapni ichida bitta savolga javob bo'ladi va bitta sintaktik tahlil qilinadi. Misol uchun, aravani quruq olib qochish sizga yarashmaydi degan gapimizda nima qilmaydi? Yarashmaydi gapda kesim, kimga yarashmaydi? Sizga yarashmaydi to'ldiruvchi va iboraga, ya'ni aravani quruq olib qochish degan joyga biz nima degan bitta savol beramiz. Ya'ni sizga nima yarashmaydi? Aravani quruq olib qochish va u gapda bitta sintaktik butunlik, ya'ni ega vazifasini bajarmoqda. Shu jihatdan iboralar qolgan so'z birikmalaridan farq qiladi va bitta turg'un birikma sanalar ekan. Ma'lumki, so'zlarimizni biz shakl va ma'no munosabatiga ko'ra antonim, paronim, amonim va sinonim so'zlarga bo'ldik. Shu jihatdan iboralarni ichida ham biz amonimligini, sinonimligini yoki antonimlik holatini kuzatishimiz mumkin. Misol uchun, do'ppisi yarimta degan ibora bizda beparvo degan tushunchani anglatadi. Yoki mana bu dunyoni suv bossa to'poga chiqmaydi, bu ham aynan o'sha beparvo degan tushunchani bildiradi. Bu jihatdan bu iboralar aynan sinonim iboralarga kirar ekan. Ikkinchisi, boshga ko'tarmoq degan ibora ikki xil ma'noda ishlatiladi. Birinchidan, bolalar sinfni boshiga ko'tarishdi desam, bu shovqin suron soldi ma'nosida. Ikkinchisi, u onasini boshiga ko'tardi desak, hurmatlamoq va e'zozlamoq ma'nosida keladi. Bu jihatdan bu iboramiz aynan shakli bir xil, ma'nosi har xil bo'lgan amonim iboraga to'g'ri keladi. Keyingisi, yerga urmoq degani bu haqoratlamoq ma'nosida kelsa, bu ko'kka ko'tarmoq esa hurmatlamoq va e'zozlamoq ma'nosida keladi. Bu jihatdan bu ikki iboramiz bir-biriga zid ma'noli, ya'ni antonim iboralar ekan. Demak, iboralarning ichida ham antonimligi, amonimligi va sinonimligi kuzatilar ekan. Demak, iboralarni o'rganuvchi bo'lim bu frazeologiya va u turg'unlik jihatidan barqaror birikmalarning ichida o'rganiladigan paremiologik bir butunlik ekan. Ana endi paremiologiyada bo'linmas bitta yaxlit butunlik sifatida biz maqol va matallarni ham o'rganamiz. Bu nima degani? Maqol bilan matal xalq og'zaki ijodining eng kichik birligi sanalib, grammatik jihatdan gap holatida shakllangan bir butunlikdir. Misol uchun, ularni faqat bitta farqlab turuvchi jihati maqol doim ko'chma ma'noda, matal esa o'z ma'nosida bo'ladi. Ya'ni o'z uying, o'lan to'shaging desam, bu maqol. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin desam, bu matal shaklida hisoblanar ekan. Demak, ularning har ikkisi ham paremiologik bir butunlik sifatida o'rganiladi. Keyingisi, bu hikmatli so'zlar yoxud bo'lmasam aforizmlar deb ataladi. Va hozirgi kunda biz aforizmlarsiz yoki hikmatli so'zlarsiz hayotimizni tasavvur etishimiz biroz qiyin. Shu o'rinda biz sizga Bill Gatesning bir hikmatli so'zini misol qilib keltiramiz. U hayotlik davomida aytib o'tgan ediki, men doimo eng qiyin va muammoli ishlarni doimo oson va dangasa insonlarga topshiraman. Chunki ular muammoni yechishning eng oson usulini topishadi. Shu jihatdan olib qaralganda, hikmatli so'zlar hozirgi kunda hayotimizni bezab turuvchi eng muhim grammatik butunliklardan biri ekan. Va mana bunday butunliklarni o'rganadigan bo'lim bizda paremiologiya deb ataladi. Va siz shu o'rinda yana bir narsaga e'tibor bering. Fraza degani bu ibora bo'lsa, parafraza degani bu tasviriy ifoda degan tushunchani anglatadi. Tasviriy ifoda nima degani? Tasviriy ifoda bu tilimizni jozibador va ta'sirchan etuvchi u ham bo'linmas bir butunlikdir. Siz bunda bir narsaning nomini aniq atamasdan, balki uning xususiyati va belgilari bilan nomlaysiz va bu narsa bizning tilimizda parafraza, ya'ni tasviriy ifoda deb ataladi. Misol uchun, paxta degan o'simlikni ko'ribsiz, ko'proq oq oltin desangiz, xalqimizning hammasiga birdek manzur va tushunarli bo'ladi. Demak, oq oltin bu yerda parafraza.
ifodasi, ya'ni tasviriy ifodadir. Yoxud qora oltin desak, biz ko'pincha neft va ko'mirni tushunamiz. Dala malikasi desak, makkajo'xori o'simligini, o'rmon malikasi desak esa biz archa o'simligini tushunamiz. Demak, mana bu jihatdan bular tasviriy ifodalar, ya'ni parafrazalar deb atalar ekan. Bugun biz mana leksikologiyaning davomi bo'lgan leksikografiya va paremiologiya bo'limini o'tdik. Agar sizda bu bo'lim yuzasidan savol va qiziqishlaringiz bo'lsa, yoxud bo'lmasam biror narsada ikkilansangiz, bemalol biz bilan bog'lanishingiz, xususan test sahifamizga like bosishingiz va o'zingizning izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.